Assalomu alaykum, barcha YouTube obunachilari. Mana sizlarga navbatdagi уголок imizni video обзор ini boshladik. Bu P shakldagi уголок imiz, rangi ko'k синий bo'lgan. Сиденья lari полный pampers пружина bo'lgan. Bunimiz размер iga keladigan bo'lsak, ro'parasi 320, uzunasiga уголок iga davr 5 metr, kreslosi bilan 6 metr joyda egallagan. 17 18 ta odam sig'adi, xudo xohlasa. Stolni eni 1 metrga, uzunasi 360 bo'lgan. Bunimiz 3,5 ga 6 metrli, 7 metrli xonalarga rosa tushadi. Mana ko'rishinglar mumkin. Orqalari ham o'zini materialda bo'lgan. Сиденья lari полный pampers пружина, 22 плотс мочалка. Yog'ochiga keladigan bo'lsak, 100% сосна yog'och. Garantiyasi bor. Garantiyalarni beraman. Hop. Orqalari mana shu ko'rganinglardek o'zinglar o'zini materialidan. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, bunimizni narxi samarqandlik urgutli akamizga 11 millionga qilib berdik. Kreslosi bilan birga komplekt shu holatda 17 ta 18 ta odam sig'adi, xudo xohlasa. Yostiqlari ham bor. Ko'rishinglar mumkin. Сиденья lari mana shu aytib o'tgandek pampers пружина, сиденья ni eni 60 bo'ladi mana shu. Mana. Bemalol xontaxtamiz ikki bo'lingan. Mana manada ulag'i bor. Bitta butun лист bo'lmaydi 360. Ana shuning uchun ikki bo'lib qilganmiz mana. Ko'rishinglar mumkin, katta размер. Kimga shunaqa kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qila olasizlar. Xudo xohlasa, sizlarga ham qilib beramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa. Hozir bunimizni bugun xudo xohlasa Samarqandga chiqarib yuboramiz inshaalloh. Buni egasi Rossiyadan turib заказ bergan. 11 millionga kelishganmiz. 150 ming so'm заклад tashlagan. 150 ming, 200 ming so'm заклад tashlasanglar bo'ldi. Qolganini borgandan keyin bera olasizlar. Odam kirib chiqish xuddi mana. Mana bu yog'ida ham ana shu размер. Ismim Nodirbek. Murojaat qila olasizlar. Telegram, WhatsApp bor shu nomerda. Telefon nomerlar qoldiraman. Murojaat qilsanglar, xudo xohlasa sizlarga ham chiroyli qilib, shunaqa qilib уголок lar qilib beramiz. 100% сосна yog'och garantiyasini beraman. Ana shu aytib o'tganimdek 100 ming, 200 ming заклад berasizlar, bo'ldi. Qolganini misol borgandan keyin klik orqali yo bo'lmasa shopper bilan shopperdan berib yuborsanglar ham bo'laveradi. Yo'l kirasiga keladigan bo'lsak, Samarqandga xudo xohlasa mana shu уголок imiz bilmayman hozir necha pulga ketarkin. 1,5 million atrofida ketsa kerak. Chunki katta размер lik uchun joy katta egallab yuboradi bu hozir. Mana ikkitasi bitta, ikkita 180 dan bo'lgan. Bu tarafidagi ham mana shunaqa. Xo'p, mana unimiz bitta 120 lik. Mana ko'rishinglar mumkin. Hamma tarafdan aylantirib ko'rsataveraman. Orqalari o'zini materialda qoplangan. Полный. Xudo xohlasa. Aytib o'tganimdek, bonusim bor. Kim заказ qilib ulgurib oladigan bo'lsa, shu kunlarda bitta kreslo o'ynayman. Kreslo bitkazyapman, bitta qora kreslo лодка niki. Лодка ni kreslosini qilyapman. Murojaat qilinglar. Telegramimga nomeringlarni qoldiringlar, ismi, familiyalar bilan. O'zbekiston ichida доставка si bilan birga bitta bonus tekinga kreslo jo'natib beraman. Kimi nomeri chiqadigan bo'lsa, o'zlariga shunday telefon qilamizda, O'zbekistonda bo'lsa O'zbekistonni, Rossiyada bo'lsa Rossiya nomerini qoldirsin. Telefon qilib WhatsAppdan yo bo'lmasa Telegramdan aloqaga chiqamiz. Xo'p, garantiyasi beraman. 5 yil garantiyasi bor mana shularni. Behijolat garantiyasi ichlariga 100% сосна terak chiqib qoladigan bo'lsa, mana bir qarich terak chiqib qolsa, shu уголок komplekt bekorga beraman. Terak umuman ishlatilmaydi. Faqat сосна yog'och ishlatiladi. Mana ularni ham полный gold qilganmiz. Hozir упаковка holatdaligi uchun ko'rinmayapti. Undan oldingi videolarimda ko'rsatganman. Ustiga choy, suv to'kilsa, misol hech nima bo'lmaydi. Mana tepasi MDF laminat, и mana chekkalarini ham anaqa строчка gullar anaqa qilingan bular. Краска qilingan. Xudo xohlasa. Kreslosi ham pampers, пружина, mana bemalol odam o'tirib foydalansa bo'laveradi. Mehmonxonalar uchun xudo xohlasa chiroyli mebel qilib beramiz. Bunimizga yiltiroq aralashtirmaganmiz. O'zi bo'lishgan model deydi buni. Chiroyli qilib o'zini anaqasida qilib berganmiz mana. Yonlarini полный chester qilib ishlangan. Xudo xohlasa murojaat qila olasizlar. Inshaalloh chiroyli qilib beraman. Nomerlar qoldiraman, kommentariya, layk bosishni unutmanglar. Xudo xohlasa подписка bo'lib qo'ysanglar, yangi videolarimizni ham xudo xohlasa ko'rib davom etib tura olasizlar. Inshaalloh. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan doimgidek Nodir. Layk bosishni unutmanglar.